o'zingiz ani to'pol qizlarga o'xshay ko'rsa, to'g'risini aytsam, Ana Asror akani firmenni rubrikalari bor. Shuni hozir ko'rik sifatida baho beraman. Risolatda bloglariga mana hozir Risolat bilan birinchi marta gaplashdik. Dunyoqarashingiz zo'r, biladigan narsalaringiz zo'r, spetsialist sifatida kuchlisiz. Misol qizlar o'zi bu sohada unchalik ko'p narsani bilmaydi-yu, lekin siz misol qiz bola sifatida ham uncha o'g'il bolalardan ko'p narsani bilishingizni tushundim-da. Faqat blogingizda mana shu narsani unchalik ko'rsatmayapsiz. O'zingiz ani to'pol qizlarga o'xshay ko'rsa, to'g'risini aytsam. Hamma shunaqa deydi. Faqat shu lifestyle ko'rsatmayapti. Mamlakatga bordim, bunaqa qildim, u bo'ldi, bu bo'ldi, men bunaqa degan narsada ketyapti. Bu narsalar ko'rsatilgani yaxshi, lичность ochilgani, shaxsiyat yoritib berilgani, конечно, yaxshi. Bu foydali ham, подписчикlar zo'r qabul ham qiladi, lekin buni yoniga sizni bir rezultatlaringiz, ya'ni o'zi mana shu ishingiz bo'yicha, sohangiz bo'yicha nimalar qildingiz, ani po faktu men bu odam bilan mana bunaqa narsa qildim, men bu o'quvchi mana bunaqa narsa qilishiga men yordam berdim, men bu odamdan bunaqa rezultat bo'lishiga men mana bunaqa qilib berdim degan narsalarni ko'rsatib ketish kerak. Misol dars ko'rib borasiz, boshqa qilyapsiz. Misol sizda o'sha mentorliklar bor ekan, katta ayollar boshqa o'qishar ekan. Men biron marta ko'rmaganman, shunaqa sizda darslar borligiga, offlayn siz borib dars o'tishingizga men har doim o'ylardim, faqat onlayn darsi bor, bo'ldi, ani onlayn darsini o'tadi, o'sha pul ishlaydi deb o'yladim. Aslida bu yerda boshqa narsalar 2 yildan beri dars berar ekan. U narsada biron marta ko'rsatilmagan. O'sha jarayonlarni o'zini misol backstage syomka qilinadi-da, ustiga yozuvchi qilib qo'yib yuboriladigan narsa ancha yaxshi ketadi. Faqat zo'r prosmotr bo'ladigan qilib uni afarnet siz bu o'sha sizda mana shunaqa produktlar borligiga, shunaqa darslar borligini ko'rsatadi. Keyingisi o'sha spetsialistlik bo'yicha kontentlarni ko'paytirish kerak. Faqat mana bitta ani prosmotri kam yoki shunga o'xshagan qanaqa oddiyroq bo'lib qolgan-ku, mana shuni o'ylash kerak. Qanaqa qilib ko'p ko'riladigan qilib o'zim mutaxassisligimni ko'rsam bo'ladi. Qanaqa qilib qizlarbob qilib mana shu narsani tushuntirib bersam, menimcha zo'r o'zi, zo'r mana shu bunaqa formatda kontent qilayotganingiz zo'r. Lekin bu o'g'il bolalar format. Qizlar bunaqa kontentni uncha ko'rmaydi, uncha tushunmaydi ham, ko'rib o'tirmaydi. Qizlarga ham bu yoqadi. Tushunasizmi? Qizlar buni ko'radi, lekin bunaqa kontent ham kerak. Mutaxassisligingizni ko'rsatib beradigan kontent kerak. Faqat buni o'sha qizlar bob qilib, to'poycha qilib tushuntirishingiz kerak. O'shanaqa qilib tushuntirib ko'rsatib beradigan bo'lsangiz, o'sha odamlar ham, ayollar ham, qizlar ham sizni mutaxassis sifatida tan olishni boshlaydi. Hozir lifestyle zo'r ko'rsatilyapti. Bunga tegmay, mana shunaqa tartibda ketaversin. Faqat endi buni yoniga misol bitta lifestyle bo'lsa, bitta mana shu darslaringiz, rezultatlaringiz, bitta mutaxassisligingizga aloqador kontentlarni ko'p ko'riladigan qilib tashkillashtirib qo'ysangiz, mana shunisi menimcha effektivroq bo'ladi. Endi men ko'ruvchi sifatida, ana Instagram foydalanuvchi sifatida fikrim. Rahmat. Lekin rostdan ham men bilan hamma gaplashgan odam bitta shu gap aytadi. Blogda mana shu boshqa odamsiz, hayotda mana shu boshqa odamsiz. Hayotdan kallingiz butun, gaplaringiz joy-joyida, lekin blogda ana такой дурочка qizlar